jonajon vatanimizga ramazon sharif kirib kelmoqda ushbu ulug' ayyom munosabati bilan nuroniy otaxonlar va onaxonlarimizni qadrli aka ukalarimizni opa singillarimizni iymon e'tiqodli xalqimizni chin qalbimdan tabriklamoqchiman barchangizga tinchlik omonlik oilaviy xotirjamlik baxtu saodat yor bo'lishini tilayman bugungi o'tkinchi qiyinchiliklarga qaramasdan ramazoni sharif har doimgidek xonadonlarimizga dillarimizga quvonch yurtimizga fayzu baraka baxsh etadi bir birimizga bo'lgan mehr oqibatimizni yanada ziyoda qiladi deb man ishonaman fursatdan foydalanib uzoq yaqin mamlakatlardagi mo'min musulmon birodarlarimizni ham samimiy tabriklab ularga o'z nomimdan xalqimiz nomidan tinchlik va farovonlik tilayman hammamizga ayonki alloh taoloning marhamati bilan shahri ramazonda ezgu niyatlar ijobat bo'ladi mana shu muborak oyda barchamiz tutgan ro'zalarimiz qilayotgan duoi fotihalarimiz xayrli amallarimiz sharofati bilan barcha mamlakatlar qatori el yurtimizni ham ushbu ofatdan tezroq xolis etishini yaratgan parvardigordan so'rab qolamiz hammamizni niyatimiz pok yagona istagimiz xalqimizni mana shunday ofatdan mana shunday sinovlardan sog' omon tez kunlarda olib chiqib ketish mana shunday ulug'yon kunlarda biz jipslashimiz kerak bir birimizga hurmatimiz ham mehrimiz ham oshishi kerak birinchi kuni aytuvdi mana shunday sinovdan qudratli bo'lib chiqishga man ishonaman